Assalomu alaykum qadrli tinglovchi. Bugun men sizlarga yangi yo'nalishda, yangi dramali bir hikoyani sizlarga yetkazmoqchiman. Bu hikoyani eshitib, bilaman, tochni yig'laysiz. Hikoyani boshlashdan oldin men sizlarga bir narsani tushuntirib o'tkazmoqchiman. Mening ismim Umid, Samarqandlikman. Umidshoh taxallusi bilan audio hikoya chiqaraman. Boya Timurxon aytib o'tganidek, sizlar ko'pchiligingiz Timurxon bilan Umidshoh va Jaju, ya'ni Jahongirni uchalasini adashtirib o'ryapsiz. Hammasining o'zini yo'nalishi bor. Timurxon boshqa, Umidshoh boshqa, Jahongir boshqa. Xuddi o'shanaqa har xil 3 ta blogermiz. Bizlar uchalamiz mana shu qo'rqinchli audio hikoyalar kanalida ish faoliyatimizni olib boramiz. Asli kanal meniki. Men o'zim yuritaman, kanal adminimanman. Prosta ular bilan shartnoma asosida ishlab, hikoyalarni men kanalga qo'yaman. Qani gapiraman desam gap ko'p. Bizlar hikoyani boshlashimiz kerak. Qani unday bo'lsa biz boshladik. O'z joniga qasd qilganlar dramasi. Bu haqiqatdan ham real voqea deya asoslanib yozilyapti. Bu dunyoga biz qancha yashashni xohlasak ham, bizga jon berguvchi bor. Jonimizni qaytib olguvchi ham bor. Ushbu dramatik voqealar mana shu qoidani buzganlarga ataladi. Dadajon, oyijon, meni kechiringlar. Bu maktubni o'qiyotgan vaqtingizda men bu dunyoni tark etgan bo'laman. Meni qilgan xatolarim boshqa yo'l bilan hal qilib bo'lmasligini tushunib yetdim. O'zimni o'ldirishga qaror qildim. Bilaman, o'zini o'ldirish odam u dunyoda jannatga tushmasligini. Lekin men bu dunyoga kelib, sizdek mehribon, hurmatli insonlarning qizi bo'lganimdan juda ham xursandman. Qilgan gunohlarim va jazosini tortishim uchun o'z jonimga qasd qilmoqdaman. Meni kechiringlar. Oyijon, dadajon, kechiringlar. Alvido. Yorug' dunyo ko'zlarimga tor bo'ldi bugun. Xatolarim ko'p bilaman, roziman o'zim. Ota-onam, yaqinlarim ko'zlarim yoshlab, o'z jonimga qasd qilyapman gunohim yuklab. Orzu umid bilan katta qilganlar. Otam erkak boshini tik ko'targan edilar. Ota-onam nomusini yerga urib men xato qildim hali turmush qurmasdan o'zim menga ishon deganlarga ishondim chindan. Yor qo'yniga bo'lib o'zim unutdim birdan. Shirin hislar gunohlarini rohat deb bilib sevganimni ham xor qilibman nomusim bulg'ar. Men oddiy oilada tug'ilganman. Yaqinlarim hayotimda bir-birini ko'z yumib o'tib ketishardi. Juda yosh edim. Hech narsaga tushunmasdim. Qonu qarindoshlarim meni yetim qolmasin deya qarindoshimnikiga berib yuborishdi. Bu yerda mana ota-onamni juda sog'inganman. Kechalari osmonga termulib yig'lab chiqaman. Har kecha osmonda yulduzlar uchganda unga tilak tilayman. Ota-onamni qaytib kelishlarini Xudodan so'rayman. Lekin ming afsuski, ular qaytmas bo'lib ketishgandi. Ulg'ayganimda buni tushunib yetdim. Qarindoshlarim menga yaxshi qaramasdi. Ular meni har doim meni yetimcha deya o'ylashardi. Uydagi barcha ishlarni menga qildirardi. O'zlarini qizlari bo'la turib hech bir ish qildirmasdi. Yigit kishi bo'lib mana bugungi kungacha ularni uyiga quldek xizmatini qilib, bir piyola achchiq choy bilan qozondagi oxirgi qolgan ovqatini yeb keldim. Bulardan charchadim, ona. Bu nohaqlikka chidolmayman endi. Bo'ldi, bas, jonga tegdi. Sabr kosam to'ldi, oyijon. Bu hayotda bunday yashab o'tgandan ko'ra o'lganim yaxshi. Alvido hayot. Sabr toqat berilibdi inson zotiga. Lekin bordir hammasi cheki oxiri, chidab bo'lmas azoblari berishdi menga. Endi bo'ldi jonga. To'ydim, o'lgim kelyapti, oyi.
Beni tug'ib nega tashlab ketdingiz? Dada menga dalda bo'lmay yetim qildingiz. Shu kunlarni ko'rish uchun dunyoga kelganmidim? Gunohlarimni menga. Nima ekan? Men bardosh bera olmadim. Imtihondir bu dunyo, savollari ko'p bilmayman. Menga jon berdi Xudo, o'limimni yo sezmayman. Mana jar yoqasida turibman. Qo'rquv hech ham bilmayman. Jahannam azobini tortmoq uchun ketgayman. O'sha vaqtda chetdagi odamlar: "Voy, ana u qizni qaranglar. Hozir tushib ketadi-yu. O'zini o'ldirmoqchiga o'xshaydi. To'xtatinglar uni." "Hoy qiz, to'xta, qayt orqangga, sakrama." "Yo'q." Eh, yana bir inson o'z joniga qasd qilib o'ldi. Afsus, shundoq yaxshi qiz edi-ya. Sevganidan ajralganmi yo uyidan qiynalganmi? Kecha ko'rganimda xayol surib yurgandi. Shundoq shunday ajoyib qiz bir pasda o'zgardi-yu qo'ydi. "Eshitmadingmi otasini?" "Yo'q, eshitmadim." "Hammadan yashirib boshqa ayol bilan yashirib yurgan ekan-ku. Uyiga zovchilar kelib yurishgandi. Juda aqlli va mehribon, shunday chiroyli qizga kelgan zovchilar o'sha begona ayolni qarindoshlari bo'lib chiqadi. Qizning otasi kimligini bilib qolishibdi. Shundan so'ng qiz ham yigit bilan janjallashib qolibdi. Bu isnodga chidolmagan bechora qiz otasini xatosi uchun mana endi o'zini o'ldirishga qaror qilibdi. Eh, afsus. Afsus, nadomat bilan yashagandan ne foyda? O'zga dardni yelkaga ko'targandan ne foyda? Kimlar xato qildi-yu, kimlar xunun to'laydi? Bu dunyoda haqiqatni yolg'onlardek asraydi. Or nomusli qiz edim. Ota mehrini ko'rmadim. Onam ko'rgan kunlarni men boshqa ko'rolmadim. Otam bizdan yashirib xato qildilar katta. Men bilardim barini, chidadim shu kungacha. Qiz bo'lib nomusimni yerga urib qo'ymadim. Oilam baxtini o'ylab bariga ko'ngan edim. Nega xiyonat qilgan tuyg'u kelib ortiga? Tinch osuda hayotim yo'q qildi-ku bir kunda. Ey Xudoyim, gunohlarimni o'zing kechir. Alvido. Shunda eshik taqilladi. Qizim, dugonang keldi. Bu yoqqa chiq. Qara, eshikni nega qulflab olding? Hech qulflamasding-ku. Nima qilyapsan o'zing? Uxlab qolganmisan deyman-a? Ovozing eshitilmayapti. Mayli, men hozir ikkinchi kalit bilan ochaman eshigini. Hozir. Eshikni ochgan ayol "Qizim!" deya baqirguncha uyini osmonga ko'tarib yubordi. Faryodidan osmon kuyar edi va yerlar lag'zaga keltirar edi. Ona orzu umidlar bilan bir onda chilparchin bo'ldi. Ona qizini shipda osilib turgan arqonga o'zini osib qo'yganini ko'rib chidolmay dod solib yig'ladi. "Qaysi gunohlarim uchun?" deya berilgan savollar tinmay ayolni boshida aylandi. Yolg'iz nuri didasidan ayrilgan ona bu azoblarga qanday chidasin? Axir oh yo'q, oh taragan bolam deya erkalagan ona o'z farzandini bir onda sovuq tanasini qo'lida ushlaguncha, Allohga topshirganini qizining o'zi bir hech o'ylab ko'rmagan edi. Beayb Parvardigor, aybimiz yashirar kuni ham bor. Kelsa barcha sirlarimiz fosh qilib yuboradigan vaqtlar ham bor. Gunoh qilmay yashaylik. Tobutda qiynalishimiz azob. Bizdan ham ko'proq yana ruhimiz topsin xonoh. Men nimalar qildim ekan dunyoga kelgan kunim? Bag'riga bosgan onam tilagandi yorug' kunim. Onam sovuq tanamni bag'riga bosib so'rar. Qaysi gunohim uchun bolamni olib qo'yar? Oyijon, meni kechiring, kechiring, kechirasiz. Siz shu vaqtda yigit qizga telefon qiladi. Kechirasiz, siz tergan abonent vaqtinchalik ularni berila olmaydi. Iltimos, qisqa signaldan keyin ovozli xabaringizni yozib qoldiring. G'amli boqar ko'zlarim bugun, olislarga xayol parishon. Kulgularim qaytarib ber jonim.
Bugun to'yim senda xayolim. Salom, meni kechir, sevgimizni asrab qola olmadim. Bunga yigitlik g'ururim qarshi bo'ldimi yoki otang, ota-onangni sevgimizga qarshi chiqishlarimi uchunmi men sendan ketishga majbur bo'ldim. Meni kechir, baxtim uchun bugun kurasha olmadim. Otangga tik qarab, men qizingizni sevaman. Uni ko'z qorachig'imdek asrayman. Boshimda ko'tarib yuraman. Ko'zlaridan bir tomchi achchiq yoshini ham oqqizmayman dedim. Lekin meni tushunmadilar dadang. Menga o'xshagan qaysar gapga qat'iy turadigan inson ekanlar. Men qizimni do'stimni o'g'liga uzataman deb so'z berganman. Ularga endi nima deyman? Erkak boshimni egib, kechiringlar, qizimni boshqa sevgani bor ekan desam, meni orsiz qiziga ham yaxshi tarbiya bera olmabdi deyishmaydimi? Agar meni tushunsangiz, qizimni chindan sevsangiz, uni unuting. Kelajakda qizimni baxt uchun unuting, iltimos. Onajoningda rozi bo'lganda ham dadangni aytganlari sen uchun qonun ekanligini juda yaxshi bilaman. Sevgilim, baxtli bo'l. Ko'zlaringdan hech qachon yosh oqmasin. Meni islab sog'inganingda umr yo'ldoshingni bag'ringa bosib yig'la. U senga mos. Endi men senga begonaman. Shuni bilginki, men seni u dunyoyu bu dunyo sevib o'taman. Sen bilan birga qilgan orzularimiz men uchun bir shirin xayoldagi tush bo'lib qoladi. Mana shu tushlarimda seni kutib yashayman. Eshitibsanmi? Alo, eshitibsanmi? Hisobingizda yetarli mablag' mavjud emas. Iltimos, hisobingizni to'ldirmaganingizcha bu xabaringiz qabul qilinmaydi. Tavba. Hayot hisob kitobli, kimdir peshonasiga yozilgani bo'lar ekanda. Kimdir esa shu kunlarni yetmay mazmunsiz hayoti tufayli bu dunyoni tark etadi. Afsus. Senga yozgan xabarim ham taqdirimda yo'q ekan. Xabarim ham ketmadi. Sen meni eshityapsan, bilaman. Men o'sha sen bilgan uchrashadigan sen bilgan o'sha daryo bo'yida turibman. Seni sevamanu, lekin sensiz yasholmayman. Boshqaga berib qo'ydim o'zimni. Kechira olmayapman. Bugun shu daryo ikkimizni sevgimizga guvoh bo'ladi. Sen uchun o'z jonimga qasd qilyapman, sevgilim. Yaxshi yigit, bir minutga mumkinmi vaqtingiz olsam, maylimi? Iye. Sen bu yerda nima qilyapsan? Axir to'yim bo'lyapti-ku. To'yimdan qochib keldim. Sizsiz yasholmayman. Sizdan boshqasini seva olmayman. Agar shu yerda bo'lsangiz, mana shu daryoga o'zimni tashlab o'ldirmoqchiman. Siz shu yerda ekansiz. Endi sizni yoningizdan hech qachon ketmayman dedi. Bu hayotda taqdiriga kimni yozgan bo'lsa ham, ota-ona hech kim qarshi chiqa olmas ekan. Taqdiriga kim yozilgan bo'lsa, albatta ikkalasi birga bo'lar ekan. Mana ko'rdinglaringmi? Taqdiri bir ekan, qiz ham o'zini joniga qasd qildi va tirik qoldi. Yigit ham o'zini o'ldirmoqchi edi, tirik qoldi. Mana ikkalasi yana yonma-yon turibdi ikkita sevishgan. Hech kim o'z joniga qasd qilishdan hammamizni Xudoni o'zi asrasin. E'tiboringizlar uchun katta rahmat. Hikoya bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, haterlar dislike. Kanalning nomini kommentariyada yozib, o'z kanalini reklama qiladiganlar uchun aytaman. Kanalni reklama qilib berish pullik. Hech qanaqa yozilmasin, silka va niklarni ham yozib qoldirilmasin. Hurmat bilan, Umid Shoh.